Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Sizga savol bersam bo'ladimi? Bo'ladi, albatta. Agarda to'g'ri javob bersangiz, Jesco va Nashta suvlarimizni sizga taqdim etaman. Bo'ladi. Demak, boshladik. 8 karra 9. 8 karra 9, 72. To'ppa to'g'ri javob berdingiz va sizga bularni taqdim etaman. Rahmat. Ta'miga baho bering. Maktabda yaxshi o'qigan ekansiz. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Sizga savol bersam bo'ladimi? Bemalol. Agarda to'g'ri javob bersangiz, Jesco va Nashta suvlarini sizga taqdim etaman. Aha. Demak, boshladim. Marrada toshbaqa va quyon turibdi. Agar poyga o'ynasak, qaysi biri yutib chiqadi? Quyon. Yo'q, quyon emas. Toshbaqa birinchi yetib boradi. Nima uchun? Rostdan. Chunki toshbaqani velosipedi bo'ladi. Buni sizga beraman, bu bonus. Ta'miga baho berishingiz mumkin. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sizga savol bersam bo'ladimi? Mayli. Agar to'g'ri javob bersangiz, Jesco bilan Nashta shirinliklarini sizga taqdim etaman. Bemalol. Demak, boshladim. Qo'lsiz, oyoqsiz eshik ochar. Aytavering. Aytishingiz mumkin. Shamol. To'g'ri javob berdingiz. Sizga bularni berishim mumkin. Ta'miga baho berasiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga savol bersam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Agar to'g'ri javob bersangiz, Jesco va Nashta suvlarimizdan sizga taqdim etishim mumkin. Hop. Xo'p, 6 karra 10. 48. To'ppa to'g'ri. Sizga bularni berishim mumkin. Ta'miga baho bering. Rahmat. Assalomu alaykum. Alayhissalom. Yaxshimisiz? Zo'r. Qayerdasiz? Qirg'iziston, Bishkekdan keldim. Voy, bu juda ham yaxshi. Agar sizga hozir savol beraman, to'g'ri javob beradigan bo'lsangiz, sizga Jesco va Nashta suvlarini Oson, oson, ha, oson, oson. A, bo'ldi. Tek desam tegmaydi, tegma desam tegadi. Bu nima? Lab. Siz to'ppa to'g'ri javob berdingiz va sizga bularni beraman. Ta'miga baho bering. Beraymi? A, mayli, bering.